Qo'yda baraka bor, tuyada-chi? To'g'ri, qo'yda baraka bor. Statistikaga qaraganda O'zbekistonda 25 millionta qo'y bor. 14 million bosh qoramol bor. 14 millionta molni 5 milliontasi sigir hisoblanadi. Lekin tuyalar nechta? Tuyalar O'zbekiston bo'yicha 20 ming dona. Endi biz gulxonani singan panjarasini emas, biz panjarani ichidagi gulni ko'ra bilishimiz kerak. Tuyani shifobaxsh suti bemorlarimizni tuzalishiga yordam berishi, bularni hisobga oladigan bo'lsak, tuyachilik o'ta sersavob soha. Hamma narsani pul bilan hisoblayvermaslik kerak. O'zbekistonda 12 mingta maktab bor. 12 mingta maktabni ta'mirlash uchun, jihozlash uchun davlat trillionlab so'm sarf qiladi. Lekin so'mda foyda olmaydi. Davlat o'quvchilarni dunyoqarashini shakllantirib, ularni jamiyatga foydali inson qilib yetishtirish uchun xarajat qiladi. Lekin so'mda foyda olmaydi. Ana tuyachiligida ham biz sarf qilamiz. Katta so'mda daromad qilmasak ham fuqarolarni, odamlarni go'shtga bo'lgan, sutga bo'lgan ehtiyojini qondirishligimiz bilan foyda qilamiz.